Yaşaydigan kvartira emas. Bir xonali ku. Hokimiyatga chiqsam hop hop deydi, aldeydi. Buna kirib keladigan joylar bular. Akala, ukala ro'zayomlar bilan qiynalmasdan ro'zalarni tutyapsizlarmi? Akala, men ismim Ruslan. Toshkent shahrida yangi hayotda turaman. 75-chi uyda, Chortoq mahalla, Chortoq ko'chada turaman. 30 yildan beri mashu kvartirada turaman. Ikkinchi guruh nogironiman. Meni shu ikkita o'pkam teshilgan. Murojaatimdan sababli shu saxovat peshalardan bir iltimos qilmoqchi edim. Imkoni bo'lsa shu uy-joy qiynayapti. 800 ming pensiya olaman. U yetmayapti. Dori-darmonimga ham yetmaydi. Shu saxovat peshalardan yordam so'rab, shu xalqimizdan yordam so'ramoqchiman. Bir xonali bo'lsa ham inshaalloh yordam qilishini so'rayman. Imkoni bo'lsa shu saxovat peshalardan vatanim bo'lishini xohlayman. Bir xonali bo'lsa ham ertaga issiq jon isitmasi bor. Og'ir ish qila olmayman. Shu yotoqda bo'lib qolganman. Yuraman-u, ko'p yura olmaymanda. Ko'p yursam harsillab qolaman. O'shanga 3 ta farzandlarim bor. Ertaga ortimdan qolsin deymanda. 2 ta o'g'il, 1 qizim bor. O'shanga kvartira to'la olmayapman. O'shanga bir xonali bo'lsa ham yordam qilsalar, shu saxovat peshalar bizdan qaytmasa Allohdan qaytsin. Ilohim, shu saxovat peshalardan iltimos qilib so'ragan bo'lardim. Hurmatli saxovat peshalar, mana bu bizni joylarimiz, mana yashaydigan kvartiramiz. Mana bir xonali kvartiramiz, mana yashaydigan joylarimiz, mana sharoit yo'q. Endi shukr shunchalik hammi? Mana yashaydigan joylarimiz.